Shimoliy Koreya yana nishonda. Maqsad Xitoy va Rossiya orqali Pxenyanga borayotgan mablag'lar yo'lini to'sish. Ammo bu kam deydi qonunchilar. I'm very concerned that our maximum maksimum bosim kampaniyamizga dars ketayotganidan xavotirdaman deydi kongressmen Ed Royce. Shimoliy Koreya AQSh sanksiyasi kuchaytirilayotgan yagona davlat emas. Vladimir Putin and his corrupt associates biz javobgarlikka torta olishimizni isbotlab bermagunimizcha Vladimir Putin va uning hamtovoqlari Suriya, Ukraina va boshqa joylardagi qilg'iliqlarini o'zgartirmaydi deydi Royce. Oraliq saylovlarga 2 oydan kam vaqt qoldi. Qonunchilarga ko'ra, tashqi aralashuvlarga yo'l qo'ymaslik uchun qilinayotgan ishlar yetarli emas. Demokratiyamizga qilingan rossiyaliklar hujumini jazolash uchun prezidentda ko'plab sanksiya qurollari bor. Bularni ishlatish o'rniga u Putinning ko'nglini ovlash bilan band deydi demokrat qonunchi Elliot Engel. Uyg'urlarga jabr zulm kuchaygani ortidan Davlat departamenti Xitoyga qarshi yangi sanksiyalar qo'llash ustida ham o'ylanmoqda. Biz vaziyatni kuzatyapmiz. Dunyoda yuz berayotgan huquq buzilishlarini to'xtatish uchun bizda Global Magnitskiy quroli bor deydi Davlat departamenti rasmiysi Manisha Singh. Qonunchilar qayta saylanish tashvishlari bilan band. Demak, bu choralar Oq uy tomonidan joriy qilinishi ehtimoli yuqori. Behzod Muhammadiy, Washington.